Haftalik ob-havo ma'lumoti. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Ushbu xabar boshqalarga ham yetib borishligi uchun video ostiga bir dona like bosib, bizga obuna bo'lib qo'ying. Ushbu ish haftasi davomida mamlakatimiz hududi bo'yicha ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi, shimoliy hududlarda esa faqat 3-4 mart kunlari yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Havo harorati kechalari 3-8 daraja iliq, respublika shimolida 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq. Kunduz kunlari esa 10-15 daraja iliq atrofida bo'ladi. Hafta o'rtasida harorat qisqa muddatga 7-10 daraja iliqqacha pasayadi. Shamol 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ushbu hafta davomida respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida vaqti bilan yog'ingarchilik, yomg'ir, qor bo'ladi. Ba'zi joylarda kuchli bo'ladi. Sel, suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Respublikaning tog'li hududlarida qor ko'chish xavfi bor. Poytaxtimizda vaqti bilan yomg'ir yog'ishi mumkin. Sharqiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, g'arbdan 3-8 metr/sekund tezlikda esadi. Bugun kunduzi harorat 11-13 daraja iliq bo'ladi. Keyinchalik harorat asosan kechalari 4-7 daraja iliq bo'ladi. Kunduz kunlari esa 8-10 daraja iliqqacha pasayadi.